Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Do'stlar, Optim stol stullar, bu sex. Pastda podvallarimizda faqat yasaymiz biz. Ko'proq jo'natamiz yasab. Xo'p, hozirgi zakazimiz bu Samarqandga ketyapti. 10 komplekt oltitalikda. Partalari taxlanadigan mahallalarga, Samarqandga ko'p jo'natamiz. Mana hisobiga Qashqadaryo, Samarqand, Qoraqalpoqlargacha, Qoraqalpog'istongacha jo'natamiz. Bularda hozir Optim joyida va narxlariga kelsak, arzon, unaqa qimmat emas. Hop, bularni 100 mingdan qilib beryapmiz. Trubasi o'sha Samarqand truba, yaxshi trubadan. Стена lari 0.9. Hop, bu partaga keladigan bo'lsak, bular hammasi taxlanadigan. Bag'lari laklangan, orqa tomonlari. Shuni olasiz, bu juda qulay. Bo'ldi, tamom. Hech qanaqa qiyinchilik tug'dirmaydi и qimillamaydi. Juda качество lari yaxshi. Kraskalari порошковый kraskada kraskalangan, o'sha o'chmaydigan kraska deyiladi bu. Pechkani ichida pishadigan kraskada qilingan. Taxlash ham shu. Shunday qilasiz. Shunday bossangiz bo'ldi, shunday tushadi. Keyin buni ko'pchilik bunday qilib turib bo'ldi deb o'ylashi mumkin. Yo'q, buni bitta tortib qo'yish kerak. O'shanda keyin ishlaydi. Mana tortgan senga orqaga qaytmaydi. Agar bunday holatda bo'lsa, orqaga qaytib yiqilish ehtimollari ko'p bo'ladi. Xo'p. Bularimiz ham arzon narxda qilib berdik hozir Samarqandga. Mana ustullari, ustullari lola gullik fasonda, sal kirchimonroq rangda bu. Sal коричневый da qorong'iroq. Mahallaga bo'lgani uchun hozir endi har xil ma'rakalar ham bo'ladi, boshqa bo'ladi. O'shungacha yaltirab ketmasligi uchun sal bo'g'roq rang tanlashyapti. Tanlovda. Xo'p, bizda yana ratan stol stullar ham qilamiz. Ratan stol stullarimiz har xilidan bor. Bu коричневый to'rttalik, kechqurun ham Namanganga tashlab keldik oltitalik. Hozir zakazlarimiz bor. Bular hammasi качество lari yaxshi. Xo'p, ratan stollarimizni, stol stullarimizni 2 million 200 dan beryapmiz oltitaligini. Bular 1 million 700 ming, partasi dumaloq bo'lgani uchun. Buni agar to'rt burchak bo'lsa, 1 million 600 mingdan qilib beraveramiz. Xo'p, bu mana bu oltitaligi. Hozir oynalari yo'q, oynalarini qo'yganimiz yo'q. Oltitaliklar narxi 2 million 200 ming qilib beryapmiz. Oq varianti, молочный цвет. Setkalari ham juda yaxshi qilib qo'yilgan, hech qanaqa muammosi yo'q. Качество lari nihoyatda yaxshi. Hozir eng ko'p sotilib turgan цвет imiz mana bundan ko'p sotilyapti. Кухня larga, boshqaga, uylarga shu цвет lar ham ko'p ketyapti. Коричневый и bu цвет ko'proq sotilyapti. Bularimiz narxi ham shunaqa 2 million 200 ming qilib beryapmiz hozir sexdan. Agar доставка xizmatlari deydigan bo'lsalaring, o'sha lokatsiyasiga qarab arzon narxda доставка larini chiqarib beramiz. Bu oddiy o'sha lola fasondagi oltitalik, bu xo'jaliklarga juda qulay. Bular narxi 765 ming qilib beryapmiz. Trubalari yaxshi, o'sha kraskalari o'chmaydigan kraskada, tagliklari ham nihoyatda mana yaxshi ishlangan. Hech qanaqa muammosi yo'q, мочалка lari 1,5lik. Belanchaklarimiz mana qilib turibmiz, belanchaklar ham. Mana shu stol stullarimizni yasab beraveramiz kimga kerak bo'lsa. Xo'p, manzilimiz Namangan viloyati, Pop tumani, G'urumsaroy, shunday Patir bozorida, shunday bu tomoni Namanganga ketish yo'li, bu tomoni Toshkentga ketish yo'li. Shunday yo'lni bo'yida kelsalaring, bemalol mana shu yerga mana shu yerdan yuklab jo'nataveramiz stol stullarimizni. Telefon nomerlarimiz 94 680 38 77 ga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ha, telefon qilsalaring, o'shanda Telegram, Instagram hammasi bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar kimga kerak bo'lsa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.